oldingi darsda netlifi degan narsa haqida gapiruvdim bu netlifi nuqta com degan saytimiz bor githubga qo'ygan saytlarimizni misol uchun kimdir so'rashi mumkin falonchi san sayt tuzishni o'rganyotganding qani nimalarni o'rganding ko'rsatchi desa biza bu linkni olib turib bu tanishimizga yuboradigan bo'lsak bundoq qaraydida e bu sani sayting emasku nimalar bu deb so'raydi biza bo'lsa loyihamizni mana bu brauzerda ochgandigi holatimizni sherigimizga ko'rsatmoqchi bo'laylik o'rtog'imizga tanishimizga qarindoshimizga aynan mana shu html natijasini sayt ko'rinishini ko'rsatish uchun biz netlify fi tekin servisdan foydalanishimiz mumkin birinchi o'rinda biz unga ro'yxatdan o'tib olamiz sign up deymiz kutamiz bu yoqda github orqali ro'yxatdan o'tishni bosamiz githubda hubda bizani mana frontend tester akkauntimizni buyog' bilan bog'layapti authorize netlify deymiz kutamiz zikr kiriting deb aytyapti muhammad javohirbek suratov kompaniya yoki loyiha nomi mayo mohir dev front end nima uchun ishlatasiz buni hop shaxsiy ishlar uchun sizni nima tariflab beradi man nima deb aytadi developer deydimi okay engineering development man kimman так freelancerman deb aytib qo'yorayman kompaniyangiz qandoy bir kishidan o'n kishigacha siz nima qilmoqchisiz hop mana misol uchun netifi o'rganmoqchimiz deyman set up and continue buni bosaman undan keyin bu yoqda boshlang'ich uh, tanishtiruv qismi bo'lyapti push qilib yuborsangiz to'g'ridan to'g'ri deploy bo'lib ketadi deyapti uni ko'ramiz nimaligini nextni bosaman avtomatik tarzda hdps beradi saytni xavfsiz degan narsasini davomidan uh, terminaldan chiqmasdan turib bu buyoqdagi ishlaringizni qilish mumkin deb aytyapti finish biza biz netlifyga kirib oldik buni o'ziga qaraydigan bo'lsak bu tekin variantida yuz gigabayt joy yuz uch yuz minutn bilt time bir vaqtni o'zida billa bittadan bo'lishi mumkin bitta membar deb aytyapti mana shu netli o'zi juda judayam hamma imkoniyatlardan foydalanmaymiz juda zo'r imkoniyatlari bor biza faqatgina saytlarni joylashdan boshlaymiz mana bu yerda new sayte from git deymiz ya'ni gitdan loyihani olib kelish github degan qismini tanlaymiz kutamiz bu yerda aytyapti netlifi mana bu ishlarni qilish uchun sizdan ruxsat so'rayapti mayli ruxsat beramiz kutib turamiz ro'yxatdan o'tib oldingiz deb aytyapti endi netlifiga qaysi reporiga ruxsat beramiz deganda all repoitorni tanlaymizda installni bosamiz kutamiz mana bu yerda hozir bizaga linklarini chiqarib berishi şey kerak edi tak gethubni bosaman authorized ok mana bu yerda mani loyihalarim ko'rsatyapti man, man academ nashr promo degan repozitoriyamni natijasini ko'rsatmoqchiman shuni bosaman qaysi birinchi deploy qilinadi mainni tanlayman shu holicha turaveradi deploy sayt deyman kutamiz mana sayt deploy in progress internetga qo'yilyapti deb aytyapti mana buni linkini bossam internetda saytimizni ko'rsatyapti mana bu manzil bo'yicha kirishimiz mumkin bo'lyapti endi bundoq qilamiz buni nomini eslab qolish qiyin shuning uchun bundoq qilaman domain settingsga kiraman optionsga kiramanda edit site name deyman nomini o'zgartiraman buni nomini mjb akadem nashr deb qo'yaman save saqladim endi mana shu manzilga kirsam mana saytimizni natijasini ko'rsatyapti man bu narsani ishlashidagan vou effektini ko'rsatishga harakat qilaman hozir endi vaqtinchalik bir o'zgartirish kiritish yordamida hop qaranglar man akademiy nashr loyiham bu yerda turibdiku misol uchun unga nima o'zgartirish kiritsam bo'ladi kelinglar man mana bu hedertepasida bundoq chiziqchasi boru bordiri o'sha narsani berib ko'raman vaqtincha u narsani bir marta qo'shib yuborib keyin sizlarga o'zgarishni e, ko'rsataman buning uchun vaqtincha style ochaman bizadagi header degan elementimizga border top hop bu yerda nechi piksel ekan bu borderi deymiz bu bo'yi besh piksel ekan besh piksel solid keyin mana bu rangimiz kerak de, bizaga ff f yetmish besh nol nol mana bundoq qilaman natijani ko'rsam kompyuterdagi hozir bu internetdagisi man kompyuterdagisini ko'rib olaman mana tepasida chizig'imiz paydo bo'ldi man endi bu narsani saqlab qo'yishim kerak mana bunaqa o'zgarish bo'ldi deyapti ho'p inobatga ol deyman qo'shaman ad sayte heder top border tepasidagi chegarasini qo'shgin deyman man, man buni push qilaman yethubga repoa kutib turaman hozir keladimi yo'qmi yangilayman ey o'zgarish keldi o'n ikki sekund oldin qilingan deyapti endi man githabga yubordimku git habni bo'lsa netlify bilan ulab qo'ygandim hozir mana shu saytga kirsam tepada bizani borderimiz turibdi undan tashqari yana boshqa kichkina misolni ko'rsataman maketni eng pastki qismida yoki mana bu promo qismida yozuv fon rangi qora yozuv o'zi oq mana shuni ham qo'shib qo'yaman misol uchun ikkisini bosing unga nom berib olaman olamanda Class hero u narsaga e'tibor bermanglar biza bu narsalar nima anglatishini darsla davomida ko'rib olamiz hero degan narsamizni on rangini mana bunaqa qilaman yozuvini oq rang qilaman kompyuterdagi natijani ko'rsam mana o'zgardi endi bu o'zgarishlarni inobatga olgin deyman deymanda change hero colors deyman commit qilaman kommit bo'lgandan keyin push qilaman bu narsa bu yoqqa keladi kutamiz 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 mana keldi endi mana internetdagi saytimizni yangilasak bu o'zgarishlar mana bu o'zgarishlarimiz ham kelib oldi zo'ra biza kompyuterimizda qilyapmiz kommit qilib push qilsak u git huba boradi gid hubga netli ulangan bo'ladi netli fiy bizani saytimizni natijasini ko'rsatib beradi mana shunaqa karomatlari bor ekan netli sizlar ham test qilib ko'ringlar biron bir akademnashdan boshqa loyihalar bo'lsa unda gidni ishga tushiringlar uni git gidhubga joylayglar keyin netlifaga ulab ko'ringlar yaxshi narsa endi man mana bu yoqga ba'zi bir kerak emas narsalarimiz bor hali o'tmaganlarimiz shu narsalarni olib tashlayman remove qildim bu yerdagi klassini olib tashlayman oldingi holatimizga qaytarib oldim o'zgarishlarni ko'raman o'zgarishlarni ko'rsatib oldingi <laughs> <laughs> qo'shgan narsalarimni olib tashlayapman Uh, remove code of an o'tilmagan mavzular qilib o'tilmagan mavzular nima derdi future lessons yangi kelajakdagi darslarimizdan kodini olib tashlaymiz deyapman oky bundoq qilaman push qilaman u narsa gethubga keladidu keldi internetdagi saytimizni ochamiz mjb aademy nation needlf up kompyuterimizda qanday bo'lsa o'sh holicha turibdi kim malades biza maladiy keyin darsga ketdi